olmaysan toza qila olmasan kerak. Mamunda ema. Arqaroq, arqaroq bizga ko'rinmayapti-da, rembu. Orqaroq, orqaroq. Yana orqaroq ketgani, ketgani. Ana, ajuni, ha. Nechta qila olasan? Qani? O. O hayimusu, o. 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 Manolis, manolis. Rembo, jangga chiqsang, oktagon ligaga Odilxonning o'rniga erka bo'lan bilan. Uraydimi, tayyor bo'lmaymi? Bilmadim. Urushtiraymi erka bo'lan bilan? Urushasanmi? Sponsorlik qilaymi? Farqi yo'q, o'qoy. Qancha pul bersang, o'tirsan, to'g'risini aytib qo'y. Ay, yuraymi. Bilmadim endi. Qancha pul bersa, qancha endi yurak ko'ngling bo'ladi-ku endi. Shuncha muxlislar oldiga chiqib turib urushmoqchi bo'lsang, erka bo'lan bilan solishsang, solishtiraman. 800-700 dollar, 1000 dollargacha-da. 1000 dollarga urushaverasan, qizig'i yo'q. O'qoy. Ko'chada ham, oktagonda ham, zalda ham qizig'i yo'q. Do'stlar, Rembo'ni, karoche, vizib qilamiz mana hozir mana na efirda hamma zapisda yoqadi. Erka bo'langa men vizib qilasan hozir, gapirasan. Erka bo'lan deysan, Odilxonni origa men chiqaman deysan, davay ketdi. Do'stlar, zapisda yoqinglar, ketdi. Men o'zim sponsorlik qilaman, bos. Gapir. Jangchida turib gapir, jangchida. Jangchida shunday. Karoche, shoshma, iloji bo'lsa shoshma, iloji bo'lsa shoshma. Iloji bo'lsa futbol keyin yechib yuborgin. Baqotiroqsan-ku, baqotiroqsan. Futbol keyin yechib gapir. Davay. Maykani, prislan ko'rsat, prislan ko'rsat. Prisla bormi, yo'qmi? Pris. Diamond tog'a, rahmat. Qani prisla. O. A shuni gapir, ha. Давай. Кет. Я как арынго. Давай, ячип. А, она фигура. Вот фигура. Ага, давай. Кет. Орыга чыкаманды. Орыга чыкаманды. Исми. Кимдер исма? Ерке булан тохтар. Ерке булан тохтар. Тохтар. Ерке булан. Давай. Тохтар. Запыстар яқыла. Ерке булан тохтар. Man o'zim bo'yiga chiqaman. Farqi yo'q menga. Odilxonning o'rniga mana biz chiqamiz, tashlayveramiz, bo'xuy. Ya, unday gapirmada, shoshma. Qozog'istonlik erka bunaydi. Shunday burushlikday turda, Qozog'istonlik erka bo'lan to'xtar. Men seni to'xtataman. Odilxonning origa o'zim chiqaman. Men senga vizib qilmoqchiman deb chiroyli gapir, chiroyli. Ma'noli gapir, ma'noli video vizib. Ketdi. Davay, yon boshroq turda, baqotroq ko'rinasan. Yon boshroq. Bizda zapisda turibdi, zapis. Realni hayotda qamoqdi. Realni hayotda keladi-da keyin. Realni hayotda keyin keladi-da, bega kel, gumbok. Gladiator, bega kel. Bega kel. Rembo, some of me. Hello. Rembo. Kim qotayapti? Rembo qotayapti, men qotayapman, bilmayman, tavba qildim. Qizil chiqib qolyapti yon boshda. Kimda sevaz yaxshi emas. Qara Rembo. Qara Rembo. Bunday qilamiz. Qara. Yon boshroq turasan. Qara, yon boshroq turasan, bu ne deysan, qara. Erka bo'lan to'xtar deysan. Qara. To'liq chiroyli gapimdi yo'q bo'lan to'xtar. Men seni to'xtataman deysan. Odilxonning origa o'zim chiqaman. Men senga yo'q, kerak emas, aytma. Do'xini berding bir Rembo. Olaman. Kerak emas. Do'xini berdingmi? Do'xta emas, prosta. Qara.
Prosta hamani hurmat qilish kerak-da, demoqchi bo'lganim misol, o'zidan o'zimanga misol sakrab qolsa, o'shanda ani hujum qilib ko'rsatish kerak. Prosta hamani qarochi Rembo bayis bo'lib ketasan, seni jangga chiqaramiz gladiatorlar jangiga. Reshetkada urishasan. Men o'zi biladi ko'pchilik. TikTokda kanopka polvon bo'lgandan ko'ra senga imkoniyat yaratyaptan. Hozir video qilsang, erka bo'langacha e'tiboradi. Odamlar seni qaradi zaps qilib. Duxim berdim. Duxim berdim. Duxim berdim. Gap duxti berishda emas. Ha. Gap nimada? Gap unda emas, bug'doyda emas, nimada unda? O'lsa. Ye, tavba qildim, tavba. Mamitda jonga tegdinglar 10 sutka, 15 sutka bilan. Zarba qildinglar bilan. Qo'r dilay efirimda yozib o'rmayman. Demayman deyapti. 15 sutka, 15 sutka deb yozyapti-da bilan. Qanday bo'ldi o'zi? Rembo 15 kim o'tirdingmi? Nech kim o'tirding? Ha. 15 kim 10 kim? Aql kirdimi aql? So'kinmayapsan men deyapsanmi? Tovba qildim, tovba qildim. Lekin Rembo'da sen ham aqlli bola bo'lib qolgandirsan ha? Rembo'da men juda aqlliman. Rembo'da do'stlar, realni sizlarga bitta narsa aytaman. Rembo'da bor duh uncha-munchasida yo'q. Viz davlatlar cho'kiyoradi bunga poxoy. Viz davlat viloyat pol gul davay ketdik. Polni so'kiyorur avolar juda tengda bu. Ola bosamiz. Emi muskullarim shunday og'riyapti, oshqozonim og'riyapti, og'o shunday oshqozonim og'riyapti. Rembo, qara. Bitta savol beraman. Jalilova, ko'rmay qo'yibman, qalaysan, tuzumsan? Yaxshimisan, donmoqcham, ishlaying joydan. Qara. Qatti o'sirgan payting, yer qimilla tolasanmi, yo'q? Yo'q. Qatti o'sirgan paytda Sardor senda ham, libo odamda bo'ladi. Qattiq o'sirgan paytda yangi olgan tursichlar ilma teshik bo'lishni boshlaydi. Yo'q, qochaydi. Tursik yetaveradi. Yo'q, senga alo qilding. Men boshqacha alo qilar ekanman. Qara, Rembo, shuni bitta o'sirib alov yoqib ko'rsa nima bo'ladi? Bitta o'sirib alov yoqib ko'rsa? Yo'q, sen o'zing shuna bo'lishing balkim. O'sira olmaysan. O'zaro bilsa. Voy bo'chaga rahmat akajonim. Assalomu alaykum. Zapravka qilamiz ishonchli deb yozgandan oldin Farhod shuncha odamni oldi reklama qilyapsan. Qo'tog'bosh bitta sher tayla ber qani ko'raylik-chi. Qoray narada reklamani qilgandan. Bor narada o'yna, buyna. Rembo nima ko'zing ko'p? Ko'zim ko'k, nima videoda eshitmadingmi? Instagram, TikTok, butun ijtimoiy tarmoq, videoshi bolalardan, bloger bolalardan chiroylisiman men deb. O'shaning uchun ko'zim chiroyli ko'k. Ana video qilganman-ku, hammadan chiroyliman bolalardan. Dunyoda eng chiroyli bolasizmi, Rembo? Aday, mendaqa bola chiqmayapti ko'zi mendaqa. Kipriklar uzun, ko'z chiroyli bola. Hamma bolalarga qarab yuraman bitib. Ne qarayman? Mendaqa bola bormi-ka? Yaqinroq kelin, ne qiling-chi? Qiling-chi, qiling-chi. Juda chiroylisiz, ko'z tegmasin. Juda chiroylisiz. Juda chiroylisiz. Juda chiroylisiz. Maladis, juda bittasiz. Bittasiz bo'lgan maladis, bittasiz. Rembo yana bitta savol. Savolni zo'ri keldi hozir. Rembo shoshma, hozir mana battle bosib olay. U mana bu o'tcha ekan 5x sol, 5x sig'ali o'g'lar. Badga urdi yutqaz. Bugun kechga revansh. Katta jang bo'ladi bugun. Qara.
Yer quyosh atrofida aylanadimi? Quyosh yer atrofida aylanadimi? Bu savol qanday bo'ldi endi? Yer quyosh atrofida aylanadimi? Yer quyosh atrofida aylanadimi? Yo'q. Ha, savol. Yo'q, yo'q, Rembo. Yer quyosh atrofida aylanadimi yoki quyosh yer atrofida aylanadi? Faqat to'g'ri javob ber, o'ylab mazmunli bo'lib, o'shan to'g'risini topib ber. Ha? Ha? Yer quyosh atrofida aylansa kerak. Aylansa kerak dema, faqat o'zingni fikringni, odamlarni yozuvini o'qib berma. Yo'q, odamlar yozuvini o'qimayapti. Yo'q, shunda endi qara. Qara, kerak dema. Aylanadi yo, aylanmaydi. Bunisi bunisining atrofida aylanadi yo, bunisi bunisining atrofida aylanadi. Faqat haqiqatda. Ko'zda. Yerda aylansa kerak manimcha. Yerni quyosh aylanadimi? Yo'q. Ay. Quyosh yerga ham energiya beradi-ku. Nima? Bile mamalar yazıp yatıp salla bile. Mama de bu like vurup duruyla komenti uçurup koyam ana. Zayıf ol bile Mehmet'te negatif yazı vur bile. Komenti uçurup koyam ana. Zayıf ol Mehmet'te negatif yazı yapıp salla bile. Mehmet yazı vuruyla. Komenti uçurup koyam. Ben de komenti uçmaydı oğlan. Benim ben de. Like hem vurmaya yapıp salla bile. Kulüp oturup salla bile. Rembo. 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 Bana şey lampçıke bak. Gelen deyip başta lampçıke. Tok tok. Uzun. Uşu toktu kim ihtiro qilgan uşu toktu? Ben Svetdan kimdir ihtiro qilgan u? Yo yo eshitdim toktu. Qanaqa? Bilad o'sha kuni aytuv esimda turdi bilad xolos to'xta bittasi. Toktu bitta odam ihtiro qilgan. Bilaman bitta odam ihtiro qilgan, ikkita odam ihtiro qilmagan. Bir dona odam ixtiro qilgan, ha? Bir valiyatda ismi. Kimni de ismi qan? Tak, ismi bir valiyatda shu. Fikr, fikr, fikring. Ağzı öyle vale. Öyle öyle öyle. Tizleş. Boy bıçı doğru ama doğru canım. Doğru boy bıçı buluyorum. Benim milyoner akıyam ama. Telefonla karamadı. İkinci telefonla Google'a gittim. Yok ama ikinci telefonla karamadı. Öplaş şüsteri. Öplaş şüsteri. Shustri, telefonni qo'y, telefonni qo'y. Telefonni qo'y, gumbak, telefonni qo'y, shustrichi. Telefonni qo'y. Kallanga, kallanga, miyani, miyani chaqira, miyani rembo, miyani chaqla. Bu kallani ham ko'tar, yuribsan bu bombush kallan. Miyani ham chaqla. 1672 yilga. Kime gel? Kime yaptık öyle? Yor aslan çıkma yaptı. Böyle top olmadın bile. Ahat kayyum ıhtıra okuyen gereğin. Ahat kayyum bile sen mi? Ahat kayyum ıhtı. Elektr tokida AQShda birinchi yaratilgan. Ahad Qayyumda o'sha ismi. Kim ismi? Yo'q. Ahad Qayyum emas. Kim ekan ismi? Edison.
Edison. Anlatadı. Endi qara, endi senga bitta savol beraman. Bu yaxshi kerak. Yaxshilab ko'zimga qara, tilponni yig'ishtir. Sen bilan bir aql zakovat darsini o'taylik sen. Kallang tormoz bo'lib qopti ular. Boyvachcha aka, perchatka beryapti og'ajonim. Shatillatib yig'ing perchatkalarni. Qara. Mana shu yer bor-ku, mana shu yer. Yashab turgan yerimiz. Ana shu yerda poytaxt qayer? Makka-yu Madina. Ana endi kallang ishlabdi. Oldingi lobus deb javob beruvding bilan. Mana nishon. Yana bitta savol beraman, Rembo. Uchta varianti bilan beraman. Mana shu yashab turgan yerimizda, yashab turgan yerimizda. Rembo ko'zimga qarab turdi, o'ylaysizmi? Ha-ha. Mana shu yashab turgan yerimizda nima ko'tarib turibdi? Birinchisi toshbaqa, ikkinchisi ikkita fil, uchinchisi katta karkidon. Nima ko'tarib turibdi? Qadimda hamma narsa menimcha. Lekin uchtasidan bittasi ko'tarib turibdi, to'g'rimi? To'g'ri. Menimcha qadim zamonlarda birinchi nima paydo bo'lganligi qadim zamon emas, fikringda. Fikrim? Toshbaqa deb o'ylayman. Nimaga? Sound. Tövbe kıldım ulema ağzı bile. Yok, kıskıç bana kurtarıp durdu. A sen... sen fil bulan karkidon dedin ki kıskıç bana dedin ki Prikol, bıraçka şahdamızan, prikol. Bıraçka şahdaman da kulin kurtarıyor. Kuruk kop gitesen, yaman katta kantin tuttu ağzı bana mekdo. Prikol bıraçka kulin kurtarıyor şahdamızan. Ona basıyla. Öyle yiyen bıraçka, ertege, erte Rembo reçte. Rembo. Ha. Yana bitta zor savol keldi. Endi hamma roza yopildimi? Roza yopildimi? Roza og'zi yopildimi? Do'stlar og'zi yopdinglarmi? Yo, vaqt bormi hali? Ha, yopilibdi, u savolni bermaymiz. Yo'q. Do'stlar, yo'q, u savolni bermaymiz. Qizlar haqida edi u, yomon bir. Yo'q. Yopilibdi. Ya bo'ldi, uzr. Başka savol beraman, başka savol beraman. Başka savol beraman. Rembo. 2 kere 2 4, doğru mu? Hı. 4 kere 10 neçe? 4 da 10 40 6 kere 5 6 kere 5 6 da 5 Tele kara karanı bas diyesinden çıkarıp koyamam da. İzleş. Onu toktalıp olma da. Uttes. Şunca zor, şunca vakit uylandın mı şunge? Uttes deyişke şunca vakit uylandın mı? Yette o bakıldım. Kara. Man bazda bilmiyim ben kara gana. Kara. Kışta bulamam bu. Yedi kere tur. Yedi kere tur. Yedi kere tur. 28. Aha. Yedi kere turge. Yedi kere turge. Yana bitti yedi kere turdu kuşsak. Yedi kere turge. Ha, yana bitti yana bitti yedi kere tur. Ha. Yo, o to'xtay.
Vaygandon, Kırık. vaygandon. Yo Bulut doktor, kırıldı, kırık sonra neçe duran var? Kırık altı. Ha? Kırık altı. 46. Topa top. Topa top. Rainbow. Mana şu yerlerde, kıtalarda birbirinden ajratıp duruyor. Akyerler var ki. Senin karnın kımıl yaptı mı? Ona enskiydi. Yer kımıl yaptı mı zaten? Karnın kırıl yaptı mı? Yok. Ne bana oğaz o? Pırr tırr kıla. Ama mühim anlamı Rainbow kara.